Musulmon Gaming bo'laman va bugungi videoda biz ukam bilan quruvchilar jang o'tkazamiz. So'rashib qo'y. Buni ismi Yasiko, mana ismi bor tepasida bir chiroyli gulday ismi bor, Yasiko. Xo'sh, bugungi videoda biz quruvchilar jang bo'lamiz. Bunaqa videoda so'z o'tirmay videoga ketdik. Bo'lib knopkani kim bosadi? Menmi? Osh ko'ramiz, mana shunaqa. Mana buni bosdik. Mana shu bizga tushgan narsa. Buni hozir o'qiymiz. Daraxtdagi uy ekan. Daraxtdagi uy quramiz ekan, tushundingmi? Sen, men mayerda quraman. Qayerga? Men mayerga. Man tobut tuzatib qo'ying. Qanaqa tobut, Farosatbek? Chiqing. Xullas, biz bugungi videoda hozir birinchi raundda qurgan narsamiz daraxtdagi uy ekan. Daraxtdagi uy. Xullas, ana shuni quramiz. Endi men o'zimga narsalar olishim kerak. Mana bu daraxtdan quramiz. Keyin mana bundan olamiz. Keyin nima bor endi? Mana shu. Mana. Endi bunday qilib sekin quramiz, qurib. O, zo'r g'oya keldi daraxtdagi uyga. Bunday, bunday. Yo'q, bunday ekan. Mana shunday bo'lib kattalashib boraveradi. Yo'q, bunaqa bo'lmaydi ekan menimcha. Boshqachasini qilib ko'ramiz. Bu videoda davom etishdan avval esa sizlar albatta shu videoga obuna va like tugmalarini bosib qo'yinglar. Shuncha mehnat ketyapti. Bu mehnatga like bosish kerak. Shu videoga 100 tacha like yig'ollar, keyin yana bitta quruvchilar jangini o'tkazib yuboramiz. Nima deb o'ylaysan? 100 ta like yig'isha oladimi, yig'isha olmaydimi? Man yig'isha oladi. Yig'isholmaydi javob. Agar shu videoga 100 ta like yig'sanglar, yana bitta ukam bilan video bo'ladi. To'g'rimi? Yig'sa. Yig'sa, ha, albatta yig'sa. Agar ukam bilan video xohlasanglar, albatta 100 ta like yig'inglar. Xullas, shu ona uyni sal o'zgartirib, ona uyga ko'chirdi. Qalay chiqdi, birdan unga yozib ketinglar. Hozir ichkarisidan ko'rsatib o'tiraman. Ajoyib zinapoya ham bor mana. Mana daraxtdagi uycha. Xo'sh, tayyorlab bo'ldingmi? Xo'sh, u bo'lgandan keyin esa biz mana Hech narsa qilmay qo'ya oladimi? Yo'q, bo'ldingmi? Bo'lgan bo'lsa, ayt, keyin biz oldinga borib ko'rib chiqamiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qaramayapman. Tezroq bo'l. Bo'ldingmi? Qanchada bo'lasan taxminan? Xo'sh, bo'pti, men qaramayman, bo'lay ham sekingina turaman. Tezroq bo'lsang bo'ldi. Daraxtga yuklasan shular. Tezroq bo'lsang faqat bo'ldi. Faqat tezroq bo'lsang bo'ldi. Tezlash, tezlash, bo'pti. Xo'sh, biz bu yerlarga ozgina fonar qo'yib qo'ysak bo'ladi. Yangi ana fonar, fonar. Xo'sh, fonar. Ha, mana svetilnik bor-u. Va endi kam bo'lishini kutamiz. Xo'sh, xo'sh, mana biz qurib oldik. Mana mazgi 2 soatdan beri qurdi. Qurib oldik. Birinchi kimnikidan ko'ramiz? Ha, tushib ketding o'zi. Bu birinchi biznikidan ko'rgan bo'ldik. To'xta, kirma birinchi ichiga. Tashqarisidan baho ber. Mazga ichiga kirib ketdi. Hech balo yo'q. Bo'q bor, bo'q. Bersan. Demak, ichida hech narsa yo'q bo'lsa, Tashqarisidan qara, sen daraxtga вообще o'xshatganni, a? Uni ichida nima bor? Daraxtdan o'xshatganda qara, tashqariga chiqsang, Hozir mazga 2 soat qurganman. Ular ichida hech narsa yo'q ekan. Kereksiz ekan. Ko'rinish chiroyli lekin. Ko'rinish chiroyli, lekin kereksiz narsalar qo'yilgan. Ha, mazga o'zing nimadir qo'ygandirsan deb umid qilaman. 1 dan 10gacha necha qo'yasan? O'chirib qo'yapman. Yaqib qo'y, 1 dan 10gacha necha qo'yasan? 6. 6 mazgi yaxshi chiqqan-u. 8. Ha, yaxshi, ketdik, endi senikiga. Yur. O'chirib qo'ydim. Qandallaringizni o'chiraman. Va nima bu mazgi? Daraxtdagi uy deganmiz-ku senga. Nima daraxt u? Daraxtdagi uy nimasi tushunarsiz? Nima? Sen daraxtli uy qurgansan, daraxt ustidagi uy. Hech balosi yo'q buni. Va nima bu? Yi, men 1 dan 3 qo'yaman bunga. Nimaga? Hech balosi yo'q. 1, 2 bu daraxt emas, daraxtdagi uy emas. 1 dan 10gacha 3 qo'ydim. Demak, birinchi raundda men yutdim. Ikkalasi bu qarang, jinnichaligini bog'laringizni. Ey, mazgi buzma. Bu qarang. Buzma. Bu birdan bir ham qo'ya olmayman, aka. Bo'ldi, qo'y, bo'ldi. Birinchi bahonga o'tadi. Men yutdim, Maki, keyingi tugmani bos. Qaysini? Ma tugmani bos, keyingi raund tugmasini. Nima bu? Ma tugmani bos. Bolasiz qildingizmi? Ha, mazgi, ma oq tugmani bos. Nima bilan qo'y? Mazgi, oq tugmani bos. Qaysi? Mana bu bu. Bos. Mana свет mana. Bo'pti, bos. Qog'ozni ol, nima deb yozilgan ekan? Ey, battar chaqirmanglar. Xo'sh, nima deb yozilgan ekan, qarachi. Endi tashlab. Mazgi, nima deb yozilgan ekan, qarachi. Oldingizmi? Sen olding-u, mazgi. Olib ketdingiz, aka. Ha, men olib qo'yibman, kema ekan. Keyingi raundda kema quramiz ekan uni. Kema qurolmayman. Ha, harakat qilasan. Qani, let's go. Xo'sh, buning uchun biz kema qurishimiz uchun maytlarni ozgina tozalab olamiz. Bu yerga ariq quramiz. Aji-buji bo'lsa ham menga baribir. Men buni quraman. Mana. Yetib ortsa kerak. Endi bu yerga kemani asosini qurib olishimiz kerak. Biz kemani mana bunaqa bloklardan quramiz. Mana bu oq bo'ladi biz kemamiz, oppoq. Oppoq kema ko'rmang. Ha, qanaqa? Qora kema. Sendan so'rayman, qanaqa kema qurishimni. Qura olaymi oppoq kema? Yomonsiz, siz hali yomonsiz. Yo'q, mana shundoq qilamiz. Bilaman, kemaga tortmayapti. Endi boriga shukur qilamizda. Agar buni sal menga o'zgartirsakchi. Mana endi tortadi. Mana shu yerni sal buzish kerak ekan, tushundim. Albatta shu videoga obuna, like tugmalarini unutmanglar bosishni. Keyin ko'proq ukam bilan videolar chiqadi, to'g'rimi? To'g'ri de, eshitilmayapti. Ha? Nima deding? Yomon, siz ham o'zidan ketyapsiz oxirgi paytlar. Hazil. Mana, ajoyib, ana shunday zo'r ketdi. Xo'sh, ko'rishni boshlab yuboramiz deyishimdan avval meniki tushib ketdi mana bu. Xo'sh. Qara, meniki uni chiroyli chiqqan, senikidan ancha. Ana suv ichilari ham bor. Nima deysan? Chiroyli. Ichkarisida ham bor, yo'q, ichkarisida ham bor buni hali. Qara. Kirishingizdan oldin, aka, menikiga aynan qani kiramiz, ey. Mana. Nimaga bu? Mazgi o'tmayoqqa, aka. Bu yoqqa kir. Qayerga? Tepaga chiq. Tepaga ham chiqamiz. Mana, kir. Aka, birinchi menga materim. Kir, ichkarisida narsasi bor, sandiqlari bor, sandiqlari. Qaroqchilar anaqasida bu. Ko'rding, chiroyli. Sandiqlar bo'sh. Nima qilyapsan? Mazgi, yur. Yur, ketdik. Menga birinchi o'qib kerak to'pni. Albatta. O'qib kiramiz, o'zi ko'rganmisan, o'zi ketdik. Ichkarida. Qayerda? Ichkariga kirganman. Mana o'qib keling. Birinchisini, ikkinchisi bu. Pul bering, bo'lmasa kirmaysiz. Kirish $100. Oh, biznes ketyapti-yu. Nima shu sen ko'rgan kemami? Ha. Mazgi, просто kemalarni qo'yib qo'yibsan. Bitta narsani aytaymi? Bu chiqqan tugmasi yo'q-u. Chiqqan tugmasi emas, qamalib qolamiz. Mazgimisan. Parosat, xullas. Buningga bir menikiga necha qo'yasan? Birdan qo'ydim. Aldama, necha qo'yasan? Ay. Birdan 10. Xo'sh, men seniga birdan bir qo'yaman. Anadan birdan -1 qo'yaman. Yo'q, men yutdim, bo'ldi, короче. Uyingni portlatib yuboraman. Bundan avvalgi uylarni ham portlatib yuboraman, mazi. Maziylab tashlading, hammasini portlataman. Shuning hammasini portlatib tashlayman. Maziylab yubordim uylaring. Mazi, hammasini portlataman, tushunding? Menga yoqmadi uylaring, короче, tushunding? Uying ket, короче, abdushu. Uxlading. Uyingga uxlading, ko'rding? Bu uying mavjud emas seni. Nimalar qilyapsan? Chindimisan sen? Kalla bilan urushib qo'yganmisan? Xullas, короче, shu bilan biz video tugadi. Agar sizlarga shu video yoqqan bo'lsa, yana bitta shunaqa video qilamiz. Buning uchun sizlar bu videoga ko'proq like yig'ishinglar kerak, to'g'rimi? Like bosinglar deb qo'y. Like bosinglar. Ha, ukam aytyapti hattoki. Sizlar ham bosib qo'yinglar. Yo'lga ketmasin, portlatib yuborgani qaranglar, bo'pti hammaga.